Mavzumuz, Alkelen devamı. Kayırı kep koladık. Alkelen abi ya, İzlemeye arasını tüketadık ha. Demek anlaşıl. Hop. Malumat orada yetişimiz gerek ki, karele. Bugünkü mavzu cidden muhum. Ne mavzu için muhum? Alkelen'in anlaşını bilseyizle, Alkenlerden kengi tema kaysa mavzu? Alke, diyen. Alkenge iki de koşma baba. Alkende bitti koşma babası. Diyenden işte koşma babası işte. İşte. Ki alkin var. Uyan tuyun megen. Ulan tuyun megen boş katına kaytanız. Alken. Alkin. Ve alke diyen. Arayan var mı ayrı şart namaz? Uçta mavzunu olmuş bir kıl başta. Diğerlerime iken bir kıl. Eğer sizler bugünkü temanın olmuşunu zor düşünseniz de kengisi çünkü bağlı. Fakat ne için vardı? Mesela bitti koşmak için, uşa nasıl gerebilse, iki tane koşmak için ne için vardı kubrak gerebiledi? İki vardı kubrak. Çünkü rolde mi? Hot düşünersen, devam mı? Demek bugün günde bakış gerek ya, onun için ne? Yakışlar çünmüşümüz gibi. Çünkü rolde mi? Demek, bitti mağazını bitti, muhum joyu var. Her kandayı tuyunma gelirler, al kanda onları. O son usulü, ne kadar onlarken? Al kanda. Mesela ben ayıtamam, bu teyini o ver desem, bu tane ne olasın? Bu da diyeni o ver desem, hangi ne olasın? Bu tane ne? Bu dinle alırsan kimle alırsın? Burası kızırsızlı bu. Doğru, şimdi şarayette farklıydı. Lakin her kanı tuyunmadan alkin, alka diyen, alkin kimle alırsa bularken? Alkanla. Tuyunmadan kızırsak, tuyunmadan kızırsak ne çıkarken? Tuyunmadan. Sadece şunu etken bursanız değil mi? Çünkü anlasın. Vadara çıkıp gitmedi. Şunu çekin ne çıkıp gitmedi? Vadara çıkıp gitmedi. Mesela, bana tamam, birincisi etenle aldıysam, etenle aldıysam, ne bana aldı yapman? Etenle alıp yer dedim. Şunca kimi kızırasılı? Etanlı kızırasılı. Etanlı kızırasılı. Kızırılgenden ki ne çıkıp gitmedi? Vadara çıkıp gitmedi. Bitti bundan, bitti bundan çıkardı. Çarsız böyle. Karayla. Ne işte vadara bu arada? Üçlemedi. Bir adam için? Üçlemedi. Bitteden çıksa işte çıkıp gitti. Bak kol açık kola değil, çıkıp gitti vadara da. Şu açık kola sekin ne yapıldı o zaman? Tutaşadı. Bana yapıldı. Çünkü mi çıkmaz lan? Ben ayıtıyorum, yok, yok. 2 metre propen al verdi yapma. Kim al verdi yapma? 2 metre propen. Aval ne kadar kere yapıyorsa şu an gözüyle. 2 metre propen ne yazıyorsun lan? Bana. Ne işte kadar koyu? Yok, koymuyoruz. Koymuyoruz. Sağ ol, kim ne alalımız bunu? Propan. Propan ne alalımız? Fakat ne masiyen bulsun? Metre mi bulsun? Şunun çekini mi akılış gerek? Temperatür verirse şunun çekini mi çıkıp gitmedi? Vadara çıkıp gitmedi. Temperatüre maktar var mı? Temperatüre de albette farklı. Temperatüre kançer yukarı verirse boş kanası çıkardı. Peki slagifte yengil tarafı var, ona aitmeydi. Yani 500 gradısı o, 800 gradısı bu, 1300 gradısı bu demeydi. Burası kızırsızlı bu oldu. Bu slagi yengil. Yavutlaş gerek mi aslında sana? Şunun çekini mi belgeni koysazlı bu oldu. Bu oldu mu? Doğru, katalizatör var, nikel, platina, yoki alüminyum oksidi dedi, bu şu hozircha muhim emas. Muhimi, kim olish kerak bo'lsa, o'shani kimdan olar ekamiz? Alkanni olamiz. Aro qolganlarida, misol alkazenni qo'shmoq ikkita bo'lsa, kattaroq temperatura berishdi. Farqi shunda. Lekin, masalan, hozir boshqa mavzu, shart emas. Demak, qo'shmoq kerak bo'lsa, o'sha qo'shmoq yo'q, alkanni shunchaki nima qilish kerak ekan? Qizdirish kerak ekan. Tushunasizmi? Yok. Yok. Muhimi o'sha alkandan chiqishini bizlar. Kim tushunmadi? Boshqatda. Masalan, etenni olib berdingman-ku? Yoki savolda aytadi, eten olindi deydi-ku? Etenda nechta uglerod bor? 2 ta uglerodli alkan yozsam bo'ladi. 2 ta uglerod bo'lsa etanmi? 2 metr propenni olib berdingman-ku? 2 metr propenni nechta uglerod bor? 3 ta va bulan 4 ta. Şu nasıl alıp yazasılar, burası koşmak vardı, şunu uçurup koyasılar bu. Şöyle. Kim bosa, o şunu koşmaksız var yani. Yani alkankı bu. Mesela bu, 2 metre propan bu. Bu 2 metre propan. Koşmakını, şunu çekip hosur kıldım. Şimdi gel. Mesela, 2 metre buten bir ne oluyor diyeyim ben. Kimde olamaz? Xuddi shunaqasan olasizlar, kooperativ qilasizlar buni. Qo'shmoqni o'chirib, shunchaki qo'shmoq qo'ymaysizlar. Oson ekanmi?
Ko'pchilik masalan, butenni to'rxlis ulaver, buten bir narsa o'ylab turadi. Qanday olsam ekan dedi. Yo'q, shunchaki butenni yozib, qissaga qo'yib qo'ysangiz, bu birinchi usul bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Demak, har qanday holatda ham to'yinmaganlar kimdan olinsa bo'lar ekan? Alkandan. To'yingandan olinsa bo'ladi. Ya'ni alkin, alkadiyam, alkin. Tushunarlimi? Yozinglar birinchisi. İyi yana bu sanoatda olmuştu. Sanoat nima edi o'zi? Sanoat bilan laboratoriya nima farqi bor? Sanoatda laboratoriyada sanoatda ko'proq olinadi. Arzonmi qimmatmi sanoat deysiz? Arzon bo'ladi. İyi osonmi qiyinmi sanoat? Oson. Zavodlarda oson usul ishlatiladi, to'g'rimi? Yozinglar. Nima deb boshladik? Olinish dedizmi? Birinchisi alkenlar sanoatda. Alkenlar sanoatda. Alkanlarni qizdirib olinadi. Uglerod sonining ko'payishi deysiz bizga kim olish usuli edi u? Uglerod sonining ko'payishi siklo yo'q. Yo'q, alkalada. Kim reaksiyasi uglerod sonining osh-bosh bo'ladi, ikki marta virus. Keling buni qilamiz. İkita galagenlisiga ruh ta'sir ettirish kim usuli edi bu? Siklo alkalada. Siklo alkalada ikkita xlor turardi yoki ikkita brom turardi. Unga ruh qo'ysak, ruh bromi chiqib ketib yopilardi. Olim nomini yozdirdimi, yozilmadimi? Gustafsson'da. Gustafsson'da. Demek kareli bugünümüz Gustafsson'da usul ekan. Neşte galagen bular ekan? İkkita galagen. Unga nima ta'sir etar ekanmiz? Ruh. Ustoz unda sikl alkan chiqadi. Doğrumi? Mana bunday qilib ikkita vodorod qo'yamiz. Ruh ta'sir etsa nima chiqardi o'zi shu yerda? Ruhlar edi. Plus nima chiqardi undan keyin? Sikla aynan nima chiqadi? Propan. Chunki nechalik? Uchtalik sekin nima bo'lardi? Yopilardi. Ha, bugun ham xuddi shunday o'zi deyapman. Nima farqi bor faqat? Qo'shboq. Qo'shboq qanday? Qo'shboq kelmaydi-ku bu yerda. Yopilmaydi. Yo'q. Yopilmaslik qo'shboq bo'ladi. Qo'shboq bilan buni o'rtasiga qo'yamayman-ku. Prosta xlor joyini bittaga yaqin qilaman. To'g'ri. Savol. Ikki burchak bormi? Yo'q. Yo'q. Yopila oladimi? Yo'q. Noyloj nima bo'ladi o'zaro? Tutashadi. Ikkita qo'shmoq bilan. Ikkita qo'shmoq. Hozir. Shunchaki qo'l ochiq qoladi, to'g'rimi? Ochiq qoladi, o'sha sekin ko'prikka o'xshab nima qiladi? Yopiladi. Va kim chiqib ketadi? Ruh, xlor, ikki. Alkenlarni ko'rmayapmiz. Da, alkenlarni ko'ryapmiz. Qo'shboq bo'lmaydi bundan o'zi boshida. To'g'ri. Ya'ni bu yerda qo'shboq bo'lmaydi demoqchisan-a? Endi qaranglar. Olinish degani undan oldingisi muhim emas alkenda. Undan keyin albatta kim chiqish kerak? Alken chiqish kerak. Tushunarlimi? Ya'ni olinish desa ko'pchilik ba'zan shu joyni aytib ketay. Masalan, etilenni ol desam, etilenga vodorod qo'shadi. Etilenga ashqlar. Men etilenga nimadir qo'shyapmanmi? U olinish bo'ladimi shu? O kimyo xossasi. Masalan qaranglar, suvni olish desam, suv hosil qilish kerak reaksiyadan keyin yoki suvga nimadir qo'shish kerakmi? Yo'q, suvni. Suvni olish kerak. Suvni kimyo xossasi desam-chi? Unga nasi qo'shish kerak. Unga nimadir nima qilish kerak? Qo'shish kerak. Natriy, kaliy, tushunarlimi? Demak, olish desa, o'sha modda nima qilish kerak desam keyin? Olish kerak. Alkin olish kerak. Hamma tushunib? Xo'p. Endi kelinglar, men sizlarga savol beraman, masalan. Nom nima bo'ladi shunda? Butin. 3 butin. 1. Ya'ni qo'shboq boshlangancha, shuni deydi, degalagenlisini oling deydi. Qaytib shuni nima qilamiz? Olamiz. Shu 2 ta o'sha xlor bo'ladi. Qaytib ko'chiramiz. To'g'ri. Demak, nechta uglerod? 4 uglerod. Va chetiga bit. Vodorod qo'yaymi? Shunchaki xlor qo'yishim kerak. Nechinchisiga? 1-2. Nimaga 1 bilan 2 deysa? Chunki aynan qayerga qo'shmoq keladi? 1 bilan 2 ga. Qayerga qo'shmoq qilsa, o'sha yerga nima qo'yamiz? Xlor qo'yamiz. Tushundingizmi? Kim tushunmadi? Tushungan bitta qo'l ko'tarsa. Tushundingizmi? Shunchaki bunga nima qo'shamiz endi? Ruh. Ruh qo'shamiz. Nima hosil bo'lganini aytadimi? Aytadi. Masalan deydi,
buten ikki olindi reaksiyaga. Dixlor hosilasiga rux ta'siri yoki magniy ta'sir etilganda buten ikki hosil bo'ldi deydi. Dastlabki moddaning massasini so'raydi. Dastlabki modda massasini topish uchun avval kimligini bilishimiz kerak-ku. Mana buten ikkini yozaman. Masalan shuncha gram buten ikki chiqdi deydi. Hozir masala ham beramiz. Buten ikki desa qo'shmoq nechiga qo'yadi? 2. 2 ga qo'yamiz. Dastlabki dixlor hosilasi massasini toping dedi. Nimasini deydi? Dixlor. Demak shuni qaytarilmay qilsa o'zi ko'chirasizlar. 2 bilan 3 ga xlor tushadi. Nima uchun 2 bilan 3 ga? Qo'shmoq. Chunki aynan shu yo'q yopilgandan keyin qo'shmoq keladi. Qo'shmoq. Tushunasizmi? Boshqa ta. Qara. Men sizga tushunmadim. Birinchi aytganingizmi? Mana. Qo'shmoq nechi bilan nechining orasi? 2 bilan 3. Shu mana shu ochiq qo'l yopilgandan keyin qo'shmoq kelgan-ku. Demak, nechi bilan nechida xlor bo'lish kerak? 2 bilan 3. Chunki nomini boshida aytganingizda biz boshidan qattan bilan shu 2 bilan 3da shu yana 10 qo'shmoq bor. 2 bilan 2. Demak aytayapti. O'zi masala deyilgan. Agar buten 2 deydigan bo'lsa, bu yoqqa qo'ysam buten 2 bo'lmaydi bu. Buten 1 bo'ladi. Ha. Menga nima kerak bo'lyapti? Buten 2. Masalan, 0 2 mol buten 2 olish uchun desa, demak qo'shmoqni ichiga qo'ydigani bu? 2. Yana tushyapsizmi? Demak, o'sha xlorni mana bu yerga qo'yasizlar. Yoki biron qo'yasizlar. Aynan savolga qaraysizlar endi. Tushundingizmi? Hamma tushundimi? Demak, buni o'chiramiz. Buni ko'chirib olinglar, bitta masala beramiz. Ko'chirib olinglar. Oxirda ham beramiz savolni. Ayt yo'q. Mayli. Agar xlor o'sha olinishi, xlorlari boshqa chetida, biri boshqa chetida bo'lsa, o'shanda nima qilamiz? Xo'p, qaranglar. Aynan nima chiqishini qayerdan bilamiz deb. Ya'ni siklalkamda ham bor bu tema. Alkenda ham bor, ha? Aynan siklalkam alken chiqishini qayerdan bilamiz deydigan bo'lsak, shunaqa desak bo'ladimi? Bo'ldi. Masalan? Nima demoqchimiz? Bittasida siklalkan chiqadi, bittasida alken chiqadi. Xo'p. Agar buni o'rniga xlorimiz biron qo'ysak ham bo'ladi. Keling, biron qo'yamiz. Savol. Birinchisi alkan siklalkan chiqadimi yoki alken chiqadimi? Siklalkan chiqadi. Ikkinchisichi? Alken. Alken. Qanday bilasiz? Chunki ketma-ket. Ketma-ket kelganidan alken chiqadi. Alohida kelganidan. Yo'q, buni tushunarli. Agar shartida bizaga o'sha narsani ol deb turib, bunaqa narsa berib qo'ysa. Nima olishni so'rasam? Ha, mana shartida boshqa narsa deno, mana o'sha yozilib qo'yilganda boshqa narsa yozilgan bo'lsa. Bunda savol bor. Xo'p, aynan nimaligini ham o'z aytsami? Ha. Aytsa, o'zi masalan aytadi, masalan, buten 2 olish uchun 2-3 dixlor butandan necha gram kerak deydi? Shunaqa demoqchimizmi? Agar to'g'ri tushungan bo'lsam, unda ishimiz oson bo'ladi yanada. O'zi aytib qo'yibdi qayerdan chiqishini. Yo'q, 1-3 degan bo'lsa-chi? 1-3 degan bo'lsa, qaranglar. O'zingiz ko'ringlar, 1-3 bo'lsa, agar ochiq bo'lsa, mana. Mana shu bilan ikkita cheti ochiq bo'lsa, bu yerda qo'shmoq yopilishi mumkinmi? Yo'q, o'rta deb. Buni yopish uchun o'sha burchak hosil qiladi. Ya'ni bu yaqinlashadi. Ya'ni bu bilan bu yaqinlashish kerak, ya'ni mana buni mana buni bilan yaqinlashadi, to'g'rimi? Va o'zaro yopiladi, to'g'rimi? Endi bu yerda qo'shmoq emas, o'sha sikl chiqdi. Ya'ni qachon siklligini, siklalkan, siklobutan, siklopropanligini qachon bilamiz? Kamida bir bilan nechini orasi bo'lsin? 3 ni. Bir bilan 4 bo'lsa ham mayli. 1 bilan 4 bo'lsa nechi burchak? 4. Mana 1 bilan 4 da xlor bo'lsa yoki 1 bo'lsa 4 burchak bo'ladi. 1 bilan 5 bo'lsa 5 burchak. Lekin 1 bilan 2 yonma-yon bo'lsa-chi? Alken. Alken chiqadi. Farqi yo'q. Yo 1 2, yo 2 3. Xullas shunaqa. Orasi bitta uglerod tashab keyin chiqsa? Tashab bo'lsa eng kamida bo'lsa siklalkan. Agar yonma-yon bo'lsa alken. Oson bo'ldimi? Tushundingizmi? Xo'p, do'stlar, tushunsam bo'ladimi? Nechinchisi bo'ladi? Uchinchisi. Xo'p. Uchinchisi sal e'tibor berish talab qiladi. Va uchinchisi ko'p tesi keladi. To'g'ri, qolganlari ham ko'p keladi, lekin uchinchisini yaxshilab hisob qilish kerak, tushunish kerak, aniqroq tushunish kerak. E'tibor beringlar.
Bu bitta bosqich emas, ikkita bosqich bo'ladi. Nechta bosqich bo'lar ekan? Ikkita. Bitta tushunsangizlar shu bilan ketadi. Yana bir marta qaytaraman. Bugungi temani yaxshi tushunsangizlar, keyingi tema juda ham oson bo'ladi. Undan keyingi tema undan ham oson bo'ladi. Xo'p, boshladik. Hop. Suvni tortib oluvchi moddalar bor. Masalan, ma'lumot o'rnida deyman, konsentratorlangan sulfatsiya 96% ochiq qo'ysangizlar, mana shu havoda suv bormi yo'qmi, suv bug'i? Namlik bormi? Namlik bormi? Havoni quritib qo'yadi. Sulfatsiyani ochiq qo'ysangizlar, havodagi suvni nima qiladi? Tortib oladi. Agar shakar solsangiz, shakarni ko'mirga aylantiradi sulfatsiyada. Nima uchun ichidagi suvni tortib oladi? Agar bironta nima deydi, xol narsa yoki suv bor narsani qo'ysangiz ham quritib qo'yadi. Nima qilarkan suvni o'ziga tortib oladi. Ya'ni gigroskopik deyiladi bu narsa. Suvni yaxshi ko'radi. Suvni yaxshi ko'ruvchi narsaning yana bittasi spirt. Nima ekan? Spirt. Nimani tortib olar ekan o'ziga? Suvni tortib olar. 96% spirtda bor. Agar o'sha nima deydi, ochiq qo'yilsa, havodagi suvni tortib olib, foizi kamayadi. Tushuntira oldimmi? Demak, suvni nima qilib oladi? Tortib oladi. Avval qo'ysak nima bo'ladi? Suv miqdori oshadimi? Ha. O'zgarish bo'ladi. Da, spirtdan sal-sal bug'lanadi lekin. 96% spirt o'zi bug'lanib turishini bilasanmi, parlanib turishini? Uchuvchan. Uchuvchan. Xo'p, nima bo'ladi? Metal, metal emas bilan nima qiladi? Yaxshi kelishadi. Ayniqsa aktiv metallar galogenlarni juda ham yaxshi ko'radi. O'zaro sraz nima qiladi? Birlashadi. Nima chiqib ketadi deysan keyin? Kaliy xlor chiqdimi? O'rniga shunchaki nima keladi endi? OH. Shunchaki OH qo'yib qo'yasizlar bo'ldi. Xuddi shu narsani ko'chirasizlar. Nima bo'ladi shunda? CH2 CH2 CH3 OH bo'ladi shunchaki. Tushundim? Kechirimda alkin bo'lmayapti. Alkin bo'lmayapti, to'g'ri savol. Bizga alkin kerak, ha? Bu birinchi bosqichda. Endi ikkinchi bosqichda alkin chiqadi. Men aytdim, spirt nimani tortib oladi o'ziga deb? Suv bo'lishi uchun nima kerak deysan keyin? Mana shu yerda minus kaliy xlor yoqsam bo'ladimi? Nima degani, kaliy xlor chiqib ketadi desam bo'ladimi? Reaksiyadan keyin chiqyapti degani. Ya'ni xalaqit yurmaslik uchun. Nima chiqib ketish kerak o'zi menda? Kaliy xlor chiqib ketdi. Endi bu yerdan suv chiqib ketish kerakmi? Suvning formasi H2OH. Nima kerak ekan? H bilan OH. OH bormi? Nima yetishmayapti? Vodorod. Vodorod qayerdan oladi? Birinchisidanmi, ikkinchisidanmi? İkincisidan. Mana bu 2 bo'lsin, bu 3 bo'lsin. 2danmi, 3danmi? 2dan. Nima uchun? Chunki qo'shma power. Chunki yonadi. Chunki yonadan oladi, to'g'rimi? Shunchaki vodorodni ochib qo'ysam bo'ladimi? Qaranglar, mana bu 2 ta vodorod ochib yozishga haqqim bor. O'zi asli ochiq bo'ladi bu. Biz qulay bo'lishi uchun buni yopib yozganmiz. Bitta vodorod pastga tushirib qo'ydim. Birlashtirsa nima chiqib ketadi? Suv. Va qo'shma ochiq qoladi shunda? Ochiq qoldimi? Shu ochiq qolay nima bo'ladi o'zaro? Qo'shboq bo'ladi. Qo'shboq bo'lsa kerak. Tushunsizmi? Demak, nechta bosqich bo'ldi? Ikkita. Birinchi bosqichda avvalo kaliy xlor chiqib o'rniga nima keladi? OH albatta o'z bilan nima olib chiqib ketadi? Vodorod bilan qo'shib suvni olib chiqib ketadi. Tushunsizmi? Kim tushundi bitta? Xo'p, kelinglar bo'lsa yana bitta berib ko'raman sizlarga. Shuni o'rniga brom qo'ysak ham bo'ladi. Buni o'rniga natriy osh qo'ysak ham bo'ladi. Lekin qanaqa yirtma bo'lsin, suvlimi, spirtlimi? Spirtli. Chunki suv chiqib ketishi kerak. Xo'p. Davom etamiz, aytinglar. Natriy. Brom chiqib ketadi. Xo'p, o'rniga nima keladi shuni o'rniga? OH. Qayerga H2 kimi? Bu yerdami? Ayyo, bo'ladi. 1 2 3 bu bilan? To'g'ri. Aytinglar. CH3 CH pastda nima bo'ladi? CH2 nima chiqib ketadi bu yerda?
Nakli birom chiqib ketganini mana bunday yozib qo'ysam bo'ladimi? Minusni chiqib ketdi degan. Endi qaraylik, suv chiqish uchun nima kerak dedik? Vodorod bilan OH kerak. Xo'p, vodorod chapdan chiqadimi yoki o'ngdanmi? Birdanmi yoki uchdanmi? Birdan. Qaysi bittasini tanlash kerak bo'lsa? Xo'p, bir deganda qo'lni ko'tarsin. Bir kishi. Uchdan deganda qo'lni ko'tarsin. Tushunmadim deganda qo'lni ko'tarsin deydi. Xo'p, qara. Har doim ashqosh chiqish kerak-ku. Mana suv chiqib ketish kerak, ashqosh. Mana ohashing aniqmi? Yo chapdan yo o'ngdan vodorod chiqish kerak. Xohlaganimsan. Shuni so'rayapman, qayerdan chiqib ketishsan? Sani fikringa yo'q-a hozircha. Xo'p. Lekin buni vodorodlari ko'proq-ku. Mana qaranglar, yirtqich sher hujum qiladigan bo'lsa, yirik anaqa ho'kizga hujum qiladimi yoki kichkina bolachasiga hujum qiladi? Kichikroq. Yerga hujum qilmaydi, jur'at yetmaydi. Tan jarohat olishi mumkin deydi, to'g'rimi? Kam bo'lsa kichkinasini oladi. Ya'ni qaysi biri kichkina? Har doim chiqib ketadiganda kamidan chiqib ketadi. Qoida shunaqa. Lekin qo'shilayotganda ko'piga qo'shiladi. Qo'shilayotganda ko'piga qo'shiladi. Chunki vodorod ko'p bo'lsa, unga yana vodorod kelishi osonroq. Teskari. Chiqib ketayotganda kam. Shunaqa. Demak, chiqib ketayotganda ko'pidanmi, kamidanmi? Kamidan. Shu narsani qaytarib ko'chirasizlar, olasizlar, yozasizlar. Demak, nima aytinglar? Ha, shu yerda qo'shboq o'zaro hosil bo'ladi. Pilis nima hosil bo'ladi? Suv. Hamma tushundimi? Tushunganlar bitta qo'lni ko'tardi. Agar orasida radikal miting bo'lsa mumkin. Hozir shuni bermoqchi edim-da uchinchisiga. Hozir uchinchisi degan. Xudo xohlasa hammasi to'g'ri yozilsa degan umiddaman. Yo, buni bu tomonga beraylik. Sizlar davomini yozasizlar. Har kim o'zi yozsin, bir-biridan so'ramaysizlar. İlk fikirlerinizi ne etmeyle? Filiz kala ve haşlayın. Kanka yapması spetli. Yazıyla. Tarifini yazıyla. Birinci tarifini yazıyla. Üçüncüsü ki alkanlarının aynen kimliğin iken? Alkanlarının galagenli hasılası ki hazır. Galagenli hasılası ki işkarının işkar mıydı? Birinci ahaş. Aktif metalini ahaşladı. Ishqorning qanaqa yirtmasi? Spirtli yirtmasi ta'sir etish. Aynan spirt bo'lishi kerak. Suv bo'lsa boshqa narsa bo'ladi. Masalan, bir yana bir marta qaytaraman. Yechida 12.3 gram monobromli alkanga kaliy OHning spirt yirtmasi ta'sir ettirilganda 4.2 gram organik mahsulot, ya'ni alken hosil bo'ldi. Alkendagi uglerodning oksidlanish darajasi yig'indisini toping. Boshladik. Qaranglar. Masalan, metil bromid yozadigan bo'lsak, qanaqa yozamiz? Yoki etil bromid bo'lsin. Etil qanaqa? C2 H. Etil. C6 etan bo'lsa bitta kam bo'ladi. C5 broma. Endi qaranglar, agar shuni CN H2N desam yetadimi vodorod soni? Yo'q. 2 kere 2 to'g'rimi? Bu yerda nechta? Filos 1. Demak bu radikalli formulasi va brom bor ekan. Demak umumiy formulasi qanaqa bo'lar ekan? CN H2N plus 1 brom. Tushundingmi? Tushundingmi? Ya'ni alkanning formulasi CN H2N plus 2 edi, to'g'rimi? Alkil radikali bo'lsa bitta kam bo'ladi. Tushundingmi? Shunga kaliy OHmi dedingmi yoki natrojmi? Kali OHning spirt yirtmasi ta'sir etsak, xullas reaksiyadan nima chiqadi? Alken. Mana qaranglar, mana bitta sekret to'g'ri ketaman. Kali brom chiqib ketadimi? Mana bu yerda bitta vodorod degan, bilasanmi? Bitta vodoroddan OH hosil qilib ketadimi? Bu yerda vodorod degani bu. Tushuntira olyapmanmi? Ya'ni CH2H degani bu.
Şimdi turalı yapalım mı? Sen kisler çıkıp gitti. Birden nima hosil bo'lyapti? İkkita bosqich ham. Qanaqa? Ham kali. Kali bron, ham suv chiqib ketadi. Birdan alkenni yersam bo'ladimi? Mana sayr ashken o'zi qoldi. Kim tushunmadi? Boshqatdan. Xolos mana bunaqa mana. C2 H5 bron dedim-ku, to'g'rimi? Men shuni nima qilyapman? Sen ashken deganim, sen ashken mana 2 to'g'ri-ku? I plus 1 ham bor edi. Bu yerda 5 ta kvadrat bor edi, bittasini chiqarib qo'ydim. Va kali OH qo'shganda ham kali bron, mana bitta kvadratdan chiqib, mana bundan chiqib ketyapti. Shunda C2H4 degan, agar n 2 bo'lsa, 2 kere 2 nechi bo'ladi? 4. Shu etilenku bu. C2H4 bo'lsa. Tushundingmi? Xolos, bitta kvadrat chiqib, suv chiqib ketadi. Yana osonroq yemaydi. Xolos, reaksiyadan alken chiqadi deyapsiz-ku? Alkenni formulasi mana shunaqa-ku. Har doim alkenni formulasi qanaqa? CnH2. Shu osonroqmi? Qaraylar, Avogadro bu yo'q. Nima berilgan biz tepasiga yozamizmi? Nechi gram berilgan? 12. Bromlimi? Mono degani bitta. 12.3. Bu nechi gram alken? 4.2. Uglerod massasi nechi? 12. Agar 5 bo'lsa 12 ni 5 ga ko'paytira olmadim? Yo, 2 bo'lsa 12 ni 2 ga ko'paytira olmadim? Lekin shu aniq emas-ku, x bu. 12 ni n ga ko'paytirsa nechi bo'ladi? 12. 12n 2 kere n. 2n plus 1 plus 80. Tushunsizmi? Doğru. Doğru. Müşterik doğru. Yine karayla 12 yenge 2 en en yan bu abi 12 yenge 2 en de koysan neçi buladı? 14 yenge 1 koşu hakkım var mı? 14 yenge 1 mi? Ne demek ya? Çünkü bunda en bu. Anlık derse ki no anlık derse ne? No anlık anlık koşu buladı mı? Şimdi neçi buladı? 14 en plus. Şunda iş okuyorsam bu da. 14 en plus 81. Bu yok ki 12 kere en. 2 en'ni qo'ysak 14 en. Tushunsizmi? İkita yo'li bor. Matematika yo'li bor. Va farqlashish yo'li bor. Farq degani, masalada berilgan o'ng tomondagi sonni, masalada berilgan chap tomondagi sonni bir-biriga nima qilish kerak? Farqini topish kerak. 12 3'den 4 2'ni ayıramız. Ne çeken? 8 butun 1. Ama çünkü yaptı mı? Şimdi pası giden kutuşlar farkı bulabildi. 10 torrenden 10 torren ersem. 0. İşte nasıl kovaydı mı? 81'den işte nasıl yapabası? 0 ile ayıramız diye gene. 80 1. Hürmetli mutakasıyızlar. Ne için artık attı? Demek bir bo'lsa, pastda nechi bo'ladi? 10. Shu chiqqan sonni proporsiya qiladigan bo'lsa, nechiga ko'paytirish kerak ekan? 10. Ko'paytirib nechiga bo'lish kerak? 1. Shunda 14 n barobar nechi ekan? N ni topish uchun aniqni kalkulyator ishlatdingmi? Yo'q. Shuni olmasak endi bo'ladi. Tushunsizmi? Kim tushunmadi? Sarnos? Sanchi? Kelinglar, endi nechtaga o'rgilaras soni? 3ta. Kvadrat soni? 6ta. Kvadrat har doim oksidlar esa organikida plus. Shuni nechta beryapti? 6ta. Qaranglar. Oksidlanish darajasini yig'indisini toping desa, uglerod soni qiziq emas. Shunchaki mana shu nechta bo'lsa, shuncha ko'chirib qo'yasizlar. Faqat ishorasini nima qilasizlar? Minus. Ya'ni bo'lib bersa, biri olar. Tushuntirdimmi? Uglerod oksidlanish darajasi yig'indisi organikada uglerod har doim nechta bo'ladi? 4. To'g'ri bo'ladi. Yig'indisi desa vodorod nechta bo'lsa shunaqa bo'ladi. Qonuniyatga to'g'ri kelyapti. 8 ta bo'lish uchun -4 anaqa bo'lib turadi. Ha. Ya'ni 8 ta bo'lish 4 ta oladi-ku? Endi mana bunaqa narsada. O'rtog'ing senga har kun 2 ta olma ketarib beryapti. Bugunisi 1 ta olma ketarib berdi. Sen onu başka borini olasan da, doğru mu? Yani maksimum 2 ta olasan, lekin bitta bo'lsa borini olasan da. En ko'p bilan nechta oladi desa 4-chi kun 4 ta oladi. Lekin bergani yarashasini oladi. Tushuntiryapsizmi? Va bu bir, ikkinchidan organikada uglerod oksidlanishi valentligi uncha to'g'ri kelmaydi. Chunki organikada uglerod har doim nechta valentli?
Lekin oksidatsiya darajasi 9 xil bo'ladi. Organikida uglerod -4 dan plus shunaqa savol bor. Uglerod necha xil oksidatsiya darajasini namoyon qiladi degan savol bor. 9 xil. Ya'ni organikida -4 ham bo'ladi, -3 ham bo'ladi, -2 ham, -1, 0, -1, -2, +3. Hozir -6. Yo, bu yig'indi bu. Bu yig'indisi. Nechta uglerod yig'indisi bu? 3tasini yig'indisi. Tushunami? Agar ochib yozadigan bo'lsak, boshqacha bo'laman. Ochib yozaylik. Mana qo'shib tushadimi? Nechta kvadrat qo'y? 1, 2, 3. Ha, nechta beryapti? 3. Nima nechta bo'ladi? 3 tadan. 2 tadan. Hamma. 2 ga 1 3, 3 ga 3 bo'lsa 6. Lekin o'zimiz yig'ib qo'yganmiz, shuning uchun ham. Oksidlanish darajasini hisobga olmaydi. Bu muhim emas bu. Masalan, mana bunaqada, butanda uglerod oksidlanish yig'indisi desa, butan necha? C4 H8. Butan 10. Necha bo'ldi? 10. Yig'indisi -10. Bu muhim emas uglerod soni. Yig'indi desa, uglerod umuman muhim emas. Atrofga qaysa, buni qo'shib qo'yasiz. Ko'chirib qo'yasizlar. Tushundingizmi? Hamma tushundimi? Xo'p, savol. Pentenda uglerod oksidlanish necha? Pentenda 10. C5 bo'lsa, H10 mi? -10. Chunki yig'indisi. Yig'indi desa, yig'ib qo'yasizlar. Hamma tushundimi? Tushundim. Xo'p. Demak, ko'chirib olasizlar. Yo'q, ko'chirib o'tsam. 4-chi olishsizda, hozirgina davomi desak bo'ladi. Hozir qanaqa olinish usulidi bu? 2 bosqichli. Boshda nima qo'shadik? Spirt. Monogalangandingiz gaz, ishxonning spirtli, ha? Va OH kelib, suv chiqib ketdimi 2-chi bosqichda? 3-chi bosqichda. OH kelsa, OH-lik birikmani nima deymiz o'zi, bilasan? Organikada OH bo'lsa. Ishxon. Yo, agar aktiv metalda OH bo'lsa, ishxon deymiz. Agar organikada uglerod OH saqlasa nima deymiz desa, endi o'tilmagan narsa spirt deyiladi. Nima deylarkan? Spirt. Masalan, etil spirtning formasi desa, etil desa C2H5 mi? Spirt bo'lishini nima saqlash kerak har doim? Il qo'shiladi. Ha. Etil spirt ol. Metanol, etanol. Xo'p. Bunga hali bor, lekin OH bo'lsa spirtligini bilishlash kerak. Farqi yo'q, xohlagan joyga xohlasam birga qo'yaman, xohlasam ikkiga, xohlasam uchga. Hozir unaqasi ham ko'ramiz. Xo'p, spirtda, ya'ni xalqaro nomlashda OH saqlasa ol qo'shimchasini oladi oxirida. Anorga nima qo'yamiz? Ol. Metanol. 4 ta bo'lsa nima deymiz? Metan, metanol. Yo, 4 ta bo'lsa. Butan. Butan. Butanga qarama, butanol. OH nechinchi uglerodda? 2. Demak, butanol nechi? 2. Butanol ikkini qizdiramiz. Xo'p, suv chiqib ketishi nima derdik? Degidratlash. Vodorod chiqib ketishiga? Degidratlash. Suv chiqib ketishiga degidratlash. Gidrat suvku. Demak, qanaqa reaksiya ekan bu hozirgisi? Degidratlash. Kimmi? Alkalin. Bular kim bilan? Spirtmi? Spirt. Bular kim ekan bilan? Spirtlarni degidratlash. Savol. Reaksiyadan keyin nima chiqib ketadi deyamiz? Alken. Alken, alken, alken plus suv. Xo'p. Suvda nima kerak edi? H. OH. OH. Savol, H kimdan chiqib ketadi? Nechinchi uglerodan chiqib ketadi? 3-chi. Nechchi? 3. Qolaydi? 2. Kamidan. 2. Yo, to'g'ri, bu kam. Lekin yo chapdan yo o'ngdan chiqib ketdi. Yo'q. Yo'q. Yo'q, bo'ladi, lekin albatta yo o'ngdan yo chapdan chiqib ketish kerak bu reaksiyada. Tushunarlimi? Shunda chiqqan mahsulot nomi nima bo'ladi shunda? Suv. Suv. Etilus. Buten. Buten nechchi? 2. Ya'ni qo'shboq nechi bilan nechi orasi bo'ladi? 2 bilan 3 orasiga tushadi.
Oldingiga o'xshadimi, o'xshamadimi? O'xshadi. Oldingida OH bo'lmadi. İkinci basışta, o'sha OH'dan sochib ketdi mi? Shuni o'zi bo'lyapti-ku. To'g'rimi? Sulfat kislota katalizator. Ya'ni sulfat kislota nimani yaxshi ko'radi dedik? Suvni tortib oladi. Bilmaymiz Yo, bo'ladi. Faqat sulfat kislota yig'ib oladi o'ziga. Turadi idishda. Faqat sulfat kislota o'ziga tortib oladi, o'sha narsa. Misol bering. Sulfat kislota ishlatadik. Yo, bu katalizator. Katalizator tezlashtirish uchun. Ha, prosta u ishtirok etmaydi, prosta suvni o'ziga tortib oladi. Turibdi. Yana nima savol bor? Xo'p, endi hammaga savol. Aynan spirt olyapmiz. Unda galagen bilan boshladik-ku. Bunda kim bilan boshlaymiz sirasi? Spirt bilan. Chunki buni sirasi OH bilan boshlatsanda. Mana etil spirt sotadi-yu aptekada, to'g'rimi? Aynan o'sha spirtni qizdirish. Faqat necha gradusdan yuqori bo'lish kerak? 140 dan yuqori va katalizator kim bo'lish kerak? HK kislotasi. Doimo. Yoki boshqa suvni tortib olish modda. Xo'p, nima chiqadi deb aytasizlar, Reksaki? Etin. Shunchaki nima keladi? Etin. Qo'shboq keladi. CH necha bo'ladi? 4. 4. Plus nima chiqib ketadi? Suv. HK. Shunchaki suv chiqdi. Mana bitta OH bor-ku. Bitta vodorod chiqarib qo'ysam, plus 1-ku. Tushunsanmi? Agar ochib yozadigan bo'lsak, mana bunaqa-ku. Bitta OH qo'yaman, yetmaganiga vodorod qo'yaman. Nechta qo'yib vodorod? 2 ta. Yodachi? 3 ta. Bittasini tushirib qo'ysam bo'ladimi? 3 ta. Qo'shmoq kelar? CH2, CH2 qo'shmoq. Hamma tushundimi? Xo'p, bo'lmasa o'zlaringizga beramiz. Hosil bo'lgan moddani ratsional nomlab berasizlar. Bo'ldi. Siz faqat halqaro nomlayapsiz. Hop, demak, 5-inchisi. Xo'p, birinchi o'sha qizdirish usuli bor deysiz sanoatda. O'shani o'ziga o'xshaydi, faqat farqi uglerod soni o'zgaradi. Metanni qizdirsak, etilen chiqadi. Metanni qizdirsak nima chiqar ekan? Etilen chiqadi. 800 gradus atrofida bo'ladi. Necha gradus atrofida bo'lar ekan? 800 gradus atrofida. Masalan, metanni 1000 gradusda qizdirsak nima chiqadi desa? Uglerodni vodorod chiqadi-yu? 1000 gradusi. A 1.5 gradus nima chiqardi? C2H2 bo'lsa kerak. C2H2 assilen bilan vodorod chiqadi. Esarizda bo'lsa, to'g'rimi? Aynan bu necha gradusi bo'lyapti? 800 gradusi bo'ladi. Tushundingmi? Demak, bu nechinchi usul ekan? 5-inchi o'ziga xos yodlash kerak bo'lgan usul. 4 ta usul hammasiga amal qiladi. Birinchi usul nima edi? Alkalarni qizdirsak, alkin chiqadi. Uglerod soni emas. Ikkinchisi dixlorsga ruh ta'sir etish. Kim reaksiyasiga o'xshab ketadi? Gustavson. Faqat farqi nima dedi? Qo'shvoq yonma-yon keladi. Yonma-yon keladi. Uchinchisi galogenli osizga nima ta'sir etish? Spirt ta'sir etish. Qo'shvoq keladi. To'rtinchisi spirtlarda, ya'ni OH saqlaydigan moddani nima qilish? Qizdirish. Va oxirgisi metanni olish. Bugungi mavzu tushunarli bo'ladimi? Faqat metan aynan. Aynan metandan etilen chiqadi. Xo'p, tushunganlar bitta qo'lni ko'tarsin bugungi mavzuga. Xo'p, mo'bina tushundingmi? Boshqatdan tushuntiraman. Shunchaki metanni 800 gradusda qizdirsak nima chiqadi? Etilen plus nima chiqadi? Vodorod chiqadi. Tenglashtiramiz. Nechta uglerod bor? 2 kala 4. 8 dan 4 raisak. 4 2 2. Shunaqa. Aynan 2 ta metan birlashib bitta etilenni hosil qiladi. Aynan 1.5 gradus ikkita metan birlashib bitta aksilni hosil qiladi. Bu yerda boshqacha reaksiyalar ketadi. Xullas, muhimi tushunsam, aynan necha gradus ekan? 800 gradus. Yoki masalada o'zi aytadi. Xo'p. Shuni yozasizlar. Anaqa o'tdi.